Rahmat. Moshina keldi. Ha, bor, san qarora qol. Rahmat bolalarim. Keling doda, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bolam, mana shu plastikda 200 ming pul bo'lishi kerak. Shunga benzin quyib ber. Kodi 4 ta 1 bolam. Hop. Manga полный bak. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Doda, zo'r mashina. Ha, Doda, plastikingizda puli yo'q ekan. O'g'lim pul tushirib qo'yaman degan edi. Bolam, mana o'lguri chiqish tugab qopti. O'g'limga telefon qilib bering. Shu nomera. Assalomu alaykum aka. Adezlar parvozdagi bir заправка dedilar. Xo'p bo'ladi. Xo'p, xo'p, rahmat. Doda, bering, plastikingizga pul tushar ekan hozir. Men o'zim to'lab chiqaman.